Tur, mol, soat 10 bo'ldi. Sen hali ham sasib uxlab yotibsan. Sen bolan rejiming buzilgan, soqollaring o'sib ketgan, qara. Kechqurun bilan daydiysan, kunduz kuni uxlaysan. Обед bo'ldi. Yu tez tez. Iye. Ha, nima bu uyingda har kuni urush, to'polang, tinchlikmi? Ha, tinchlik emasda, o'g'limni rejimi buzilgan. Kunduz kuni uxlaydi, kechqurun daydiyib yuradi, jinni. Ana. Meni ham ulim seni ulingdek bir xil edi. Man erkagimni uylantirib qo'ydim, mana ko'z tegmasin, hozir chiroyli yuribdi ish qilib. Rejim to'g'rilanib ketdimi? Iye, hada. Sen ham shunaqa qil, uylantir o'g'lim. Uni 12 bo'ldi soat. Hop, soat 12 bo'ldi. Обед bo'lyapti. Sen hali ham uxlayapsan. Buni men uylantirib ham rejimini to'g'rilanmadim. Eshityapsanmi? Bilaman, eshityapsan. Xudoyim, uxlab qolibman-ku. Nechinchi yil hozir? Ano, kelin saringiz qayerda? Uyda nima qilasiz? A, ertalab sahardan turib hovlilar supurib qo'shnilarga kelin salom qilishim kerak edi. Nimaga? Baribir siz qilmayapsiz-ku. Bugun ertalabdan Andijonga zo'r qilib завтрак tayyorlab bering, xursand bo'lib qolsinlar. Qizim, nima qilyapsiz? Sizga завтрак tayyorlayman, Andijon. Обед da завтрак tayyorlayapsizmi? Qani anu go'rso'xta? Hali ertalab vaqtli deb o'ylab uyg'otmanman, Andijon. Maraz xudo bo'lmay o'lgur. O'g'lingni rejimini uylantirsang to'g'rilanadi deganiga men o'g'limni uylantirgandim. A seni qizing meni o'g'limni rejimidan battar ekan-ku. Nega shuni boshida aytmading? Man ham shu erga tegsa rejimi to'g'rilanadigan uchun erga bergandim.